Assalomu alaykum. Charchamasizlarmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Mana urug' tashlash jarayonini boshladik. Bismillah deb. Mana genetika firma Umid akamdan olganmiz, digital degan sort. Xudo xolasa barakasini bersin. Mana 15 pachka olganmiz. Har 3 ta yashikka 2000 tadan urug' tashalgan. Mana shunaqa holatda. Mana 17.07 degan sortimiz chiqqan holatlari. Bu 10 kun oldin tashalgan. Mana urug'larimiz tashalgan holati. Mana shunaqa tashaladi. Tagida 4 sm turpoq, shu 1,5 sm begomuz tashab yoyilib, ustidan keyin mana vermikulit bilan begomuz aralashgan holati. Mana yaltiroq ustini yopib chiqamiz keyin. Xudo xolasa bu ham bir haftada chiqadi, xudo xolasa.